tinimsiz harakat va omad natija esa albatta muvaffaqiyat yoziyon tumanida tug'ilib ijod olamiga kirib kelgan kamoldin ro'zmatov ikki ming o'ninchi yil yosh qalamkashlar to'garagida ilk saboqlarni ola boshlagan keyinchalik markaziy farg'ona gazetasida mahorat oshirgan marg'ilon shahridagi akademik litseydagi o'qish va muddatli harbiy xizmatdan so'ng o'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabasi bo'lgan bu vaqt oralig'i yosh iste'do sohibini turli sinovlar bilan anchagina toblagani rost bu esa katta hayotda bo'ldi <muchibolda>. ya'ni yosh qalamkash bo'lajak jurnalist poytaxtda o'zini ko'rsatishi kerak edi birinchi kursligimdanoq toshkentga kelib dovdirash bo'lmadi qandaydiki o'sha ustozlarimni qo'llashlari natijasida mani xuddi avvaldan toshkentda kimdir kutib turgandek shu bitta ijodkor keladi deb hamma alqayotgandek o'zimda bir qandaydir tug'yon bor edi qalbimda o'sha tug'yonni chiqarish maqsadida birinchi bo'lib shu respublikamizdagi yagona mustaqil nashr bo'lgan hurriyat gazetasiga maqolalar bilan qatnashishni boshladim buyerda o'sha abdurasul jumaqulov bosh redaktorimiz man doimiy ravishda qo'llab zo'r yozyapsan kamolni yoshlarni muammolari shunaqa dadil olib chiqilishi kerak deb har bir qo'llaganlari manga boshqacha kuch g'ayrat berardi jasorat matonat va so'zni o'z o'rnida ishlata olish mahorati tanqidiy mavzuda qalam tebratuvchi ijodkor uchun muhim ancha yosh bo'lishimizga qaramasdan tahliliy materiallarni tanqidiy materiallarni ham qo'l urishdan hali cho'chiganimiz yo'q birinchi o'rinda so'zni og'irligini so'zni zarbdorligini o'zida his qilgan odam keyinchalik jurnalistikada qoqilmaydi deyishadi man aynan shuning uchun ham huriyat gazetasidan faoliyatimni boshlaganman gazetalarni muxlisi mushtarisi kam deb o'ylashingiz mumkin lekin yulduzlikka va mashhurlikka intilmang haqiqiy ijod qilaman deydiganlar uchun yaxshi maktab gazetalarning davri o'tdi endi ularni vazifasini ijtimoiy tarmoqlar bajaryapti degan gap bugungi gap emas u mana shu internet kirib kelgandan buyon doimiy odamlarni ichida aylanayotgan odamlarni ichida chaynalgan mavzu agar biz gazetani matbuotni eskilik sarqiti deb oladigan bo'lsak ertaga kitob ham shuni holiga tushadi kitob ham elektron kitoblar chiqib ketdiku mana axir ertaga o'sha bosma qog'oz kitoblarni ham bizga kerak emas hammasini internetdan osongina arzon narxda topyapmiz degan narsani odamlar gapira boshlashadi <muchos> mana shu mavzu chiqadi ertaga bizni qiynab lekin hamma biladiki elektron kitob bilan bosma kitobni farqi qanchalik yoshlar hayotidagi muammolar <muchos> va masalalar yuzasidan maqolalar tayyorlash bo'yicha anchagina tajriba oshirgan tengdoshimiz vaqtni behuda o'tkazuvchilarga achinadi ularga esa aytadigan so'zi bor qaysiki yosh bilan suhbatlashmaylik o'zimizn teng qurbimiz bilan gaplashmaylik o'zini bir yaqin o'n yillik rejalari taxtligini aytib beradi nima uchun bitta osmonda bitta zaminda yashayotgan yani, bitta respublikada yashayotgan yoshlarimiz mana shunday rejani o'z oldiga qo'yaolmaydi to'g'risini aytsam bugungi kunda yoshlar uchun imkoniyat nihoyatda keng o'qishga kirishiga ham ishga joylashishiga ham o'zini qobiliyatini ko'rsatishiga ham faqat unda qat'iyat kerak shundagina qandaydir natijaga erishsa bo'ladi deb o'ylayman ko'rinishdan kichik g'alabalardir lekin katta muvaffaqiyat uchun eng asosiysi dadil qadam bosilgani maqsad va muvaffaqiyat ham ana shundaylarni yoqtiradi shunday ekan aslo harakatdan to'xtamang